الفصل الثالث في المواضع التي تكره فيها الصلاة. Üçüncü fasıl. Namaz okuş makruh bolgan joylar. An Aişete radıyallahu anha anna umma Selemete zekeret li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kenizeten ra'atha bi ardil Habeşe. Yuqalu laha Mariyah. Fezekeret lahu ma ra'at fiha min as-suvar. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك قوم إذا مات فيهم العبد الصالح أو الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله تعالى عائشة رضي الله عنها دن رواية قرنة أم سلمة Nabi sallallohu alayhi va sallamga Habaston yerida Moriya deb ataladigan cherkovni ko'rganligini va uning ichida suratlar ko'rganini zikr qildi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ana o'shalar ichlaridan solih banda yoki solih kishi o'lsa, uning qabri ustiga masjid qurar va ichida o'sha suratlarni solar edilar. Ana o'shalar Alloh taoloning huzurida xaloyiqni eng yomonlaridir, dedilar. Sharh: Ummu Salama onamiz birinchi erlari Abu Salama va bir guruh musulmonlar bilan birga Habaston yerlariga hijrat qilgan edilar. O'sha vaqtda Habaston nasroniy yurt bo'lib, unga Najoshiy ismli e'tiqodli odam podshohlik qilar edi. Shuning uchun ham Makka mushriklari zulmidan ezilgan musulmonlarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha joyga hijrat qilishni tavsiya qilgan edilar. Abu Salama radhiyallohu anhu Madinai Munavvaraga qaytib kelganlaridan keyin vafot etadilar. U kishining qolgan yosh bolalarini tarbiyalash maqsadida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ummu Salama onamizga uylanadilar. Kullardan bir kuni Ummu Salama onamiz Habaston yerlarida o'zlari ko'rgan Moriya kanisasi va undagi suratlar haqida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga gapirib beradilar va u zot sallallohu alayhi va sallam bu hadisni aytadilar. Unda Nabiy sallallohu alayhi va sallam nasoralar kanisasida odamlarning suratlari qanday paydo bo'lgani va nima sababdan ular ana shu suratlarga ibodat qilishlarini tushuntirib beradilar. Ana o'shalar ichlaridan solih banda yoki solih kishi o'lsa, uning qabri ustiga masjid qurar va uning ichiga o'sha suratlarni solar edilar. Demak, ahli solih kishilarning nomlarini abadiylashtirish maqsadida qilingan noto'g'ri ishlar ibodatda ham adashuvga sabab bo'lgan. Mazkur adashuvning birinchi qismi solih kishilarning qabrlari ustiga ibodat qurishdir. Ikkinchisi esa ibodatxona ichiga solih bandalarni eslab turish niyatida solingan suratlar bo'lgan. Keyin asta-sekin vaqt o'tishi bilan birinchi avlod mazkur suratlarga hurmat bilan qarayotganini ko'rgan ikkinchi avlod o'zidan bir oz qo'shib, uchinchisi yana ziyoda qilib oxiri ularga ibodat qilish darajasiga yetishgan. Bu odat nasoralarda bugungi kunda ham davom etmoqda. Ular o'z o'lchovlaridagi bir necha solih kishilarni o'rganlaridan keyin, ularning nomlarini ko'tara-ko'tara oxiri muqaddas avliyo deb e'lon qilishgacha borib yetdilar. Boshqa ba'zilarini esa xuddi shunday darajaga ko'tarish uchun harakat qilmoqdalar. Ana o'shalar Alloh taoloning huzurida xaloyiqning eng yomonlaridir. Shuning uchun ularning qilganlarini qilmaslik kerak. Solih kishilarning qabrlari ustiga masjid qurib olmaslik, ibodat qilinadigan joylarga jonzotlarning suratlarini qo'ymaslik kerak. Wa anha qolat: Lamma nazala bi Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam طفق يطرح خميصة له على وجهه فإذا اغتم بها كشفها عن وجهه فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى
اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا يحذر ما صنعوا. رواهما الشيخان. يعني أوشك شدان روايات قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم جان تسلم وقته كرغانه ده yuzlariga xomisani tashlar, qachon nafaslari qissa uni ochib tashlar edilar. Uzat o'sha holatda turib, yahudiy va nasroniylarga Allohning la'nati bo'lsin, anbiyolarning qabrlarini masjid qilib oldilar, deb ular qilgan narsadan ogohlantirar edilar. Ikki shayx rivoyat qilganlar. Xomisa choyshabsimon yerkadan yopib olinadigan kiyim. Ushbu rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafotlaridan oldin ahamiyat bergan narsalardan biri haqida so'z bormoqda. U ham bo'lsa, anbiyolarning qabrlarini masjid qilib olmaslikdir. Nabiy sollallohu alayhi va sallam yahudiy va nasoralarni ana o'sha ishni qilganlari uchun la'natladilar. Bundan musulmonlar bunday ishni qilmasliklari, agar qilsalar ular ham la'natga qolishlari kelib chiqadi. Anbiyolarning qabrlarini masjid qilib olish mumkin bo'lmaganidan keyin, boshqalarning ham qabrini masjid qilib olish mutlaqo mumkin emas. Umuman, hech bir qabrni masjid qilib bo'lmaydi. Anjundu bin radiyallohu anhu qol: Sami'tu an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam قبل أن يموت بخمس وهو يقول إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل فإن الله تعالى قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا ولو كنت متخذا من أمة خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا إني أنهاكم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي. جندب رضي الله عنه دان روايات قرنده نبي صلى الله عليه وسلم أولم لردن بشكن آلدن قيد قدرنا أتكلرنا eshitdim. Men orqalaringizda xalilim borligidan Allohning huzurida o'zimni poklayman. Chunki Alloh taolo o'ziga xuddi Ibrohimni xalil qilganidek, meni ham xalil qilib oldi. Agar ummatimdan xalil oladigan bo'lsam, Abu Bakrni xalil qilib olgan bo'lar edim. Ogoh bo'linglar, sizdan oldin o'tganlar, anbiyolari va solihlarining qabrlarini masjidlar qilib olar edilar. Ogoh bo'linglar, qabrlarni masjid qilib olmanglar, albatta men sizlarni bundan qaytaraman, dedilar. Muslim va Nasai rivoyat qilganlar. Sharh: Bu hadisi sharifda oldingi hadisdagi mavzuga e'tibor berilmoqda. Ushbu hadisdagi zikr etilgan narsalar Nabiy alayhissalomning vafotlaridan 5 kun oldin ta'kidlab aytgan gaplaridan biri bo'lgani uchun ham ular o'ta muhimdir. Ushbu hadisi sharifdan olinadigan foydalar. Birinchi, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ummatlaridan xalillari yo'qligi. Ikkinchi, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning xalili ekanliklari. Uchinchi, agar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z ummatlaridan xalil olganlarida Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni olishlari, bu u zot radhiyallohu anhuning islom ummati ichida Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan keyingi eng afzal kishi ekanliklariga dalildir. 4. Islom ummatidan oldin o'tgan ummatlar, ya'ni yahudiy va nasoralar, anbiyo va solihlarining qabrlarini masjid, ibodatxonalar qilib olganlari. 5. Islom ummati qabrlarni masjid qilishi mumkin emasligi. An Abi Sa'id radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol:
الأرض كلها مسجد إلا الحمامة والمقبرة، رواه أبو داود والترمذي والحاكم. وصحها أبو سعيد رضي الله عنه دان رواية قرندة نبي صلى الله عليه وسلم يرنين حمس مسجد در فقد حمام ومقبرة بندن مستثنى ددلر. أبو داود ترمزي وحاكم رواية قلقلر حاكم صحيح دغن. شر يرزنين برچه س مسلمان أمت اوچن مسجد اكان حقدا aldın ham aytilgan edi. Bu hadisdagi umumiy hukmdan ikki joy mustasno ekani ma'lum bo'lmoqda. Birinchi, hammom. Chunki hammom odamlarning kirlari to'kiladigan joydir. Shuning uchun u yerda shaytonlar ko'p bo'ladi. Albatta, ana shunday nomunosib va nopok joyda namoz o'qish mumkin emas. Ikkinchi, maqbara. Qabriston o'liklar makoni bo'lib yeri najasga aylangan bo'ladi. Qolaversa, haligi hadislarda kelganidek, qabrlarni masjid qilib olish shirkka sabab bo'lib qolishi mumkin. Hanbali mazhabi bo'yicha, uchtadan ortiq qabri bor joyda namoz o'qish harom hisoblanadi. Hanafi mazhabida maqbaradagi namoz makruhdir. Anil Baro'i radhiyallohu anhu qol: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في مبارك الإبل فقال لا تصلوا فيها فإنها من الشياطين، وسئل عن الصلاة في مرابض الغنم فقال صلوا فيها فإنها بركة، رواه أبو داود والترمذي، ولفظه صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في أعطان الإبل. براء رضي الله عنه دان رواية قرندة رسول الله صلى الله عليه وسلم دان تيخانة دان نماز أقش حقدا سرالد بس أزاد أيرد نماز أقمين لر چونكو أو تيالر شيطان لر در ددلر قوي قرالر دان نماز حقدا سرالغن إدلر وندا نماز أقي ورين لر أو قويلر بركدر ددلر. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilganlar. Tirmiziyning lafzi quyidagicha: Qo'y qoralarida namoz o'qiyveringlar. Tuya cho'kadigan joyda namoz o'qimanglar, dedilar. Sharh: Ushbu ikki rivoyatda qo'y qoralari va tuya bog'lanadigan joylarda namoz o'qish hukmi qanday bo'lishi haqida so'z bormoqda. Birinchi, tuya bog'lanadigan joylarda namoz o'qib bo'lmaydi. Chunki tuya fi'li buzuq hayvondir. Har lahzada hamla qilishi, pishqirib namozxonni cho'chitishi, namozini buzishi mumkin. Shuning uchun ham tuyalarni Nabiy alayhissalotu vassalom shayton deb atamoqdalar. Ikkinchi, qo'y qoralarida namoz o'qish mumkin. Chunki qo'y eng yuvosh hayvon hisoblanadi. U namozxonga hamla qilmaydi, uni cho'chitmaydi ham. U jannati hayvondir. Shuning uchun ham Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu hayvonni barakadir deb vasf qildilar. Valishayxayni va Tirmiziy: Kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallam yusalli fi marabidil ghanam qabla an yubna al-masjid. Ikki shayx va Tirmiziy qilgan rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi va sallam masjid bino qilinishidan oldin qo'y qorasida namoz o'qir edilar, deyilgan. Shar: Demak, qo'y qoralarida namoz o'qish joiz. An ibn Umar radhiyallohu anhu anna rasululloh sallallohu alayhi va sallama naha an yusalla fi sab'ati mawatina: fil mazbalati wal majzarati wal maqbarati wa qari'ati at-tariqi wa fil hammami وفي معاطن الإبل وفوق ظهر بيت الله الحرام، رواه الترمذي. ابن عمر رضي الله عنه دان رواية قرنده رسول الله صلى الله عليه وسلم يتجايد نماز اوقشدن نهي قلدلر: أخلط خانده، قصب خانده، مقبرده، يول ارتسده،
hammamda, tuya çökədiqən cayda və baytullahul haramnin üstüdə. Termizi rivayet qilgan. Şərh: Nəbi sallallahu aleyhi və səlləm namaz oxuşdan qaytargan məkarlarını birmə-bir körüb çıxaylik. Birinci, əxlətxana. Əxlətxanada namaz oxub bolməsləgi öz-özüdən məlum. Namazın qabul bolüşü üçün əsasi şərtlərdən biri məkanının pakligidir. Əxlətxana isə bunun əksi borgan cay. İkinci, qassabxana, quşxana. Bu cay soyulgan hayvanların qanları və əxlətləri bilən pakligini yoxatgan məkandır. Bu cayda həm namaz oxub bolməydi. Üçüncü, məqbara. Məqbarada namaz oxub bolməsləgini əvvəlgi hədislərdən biri də organdik. Dördüncü, yol ortası. Yol ortası namaz üçün məqbul cay eməsləgini şərh qılıb oturuşunun hacəti bolməsə kerak. Beşinci, hammam. Bunu həm əvvəl aytib otildi. Altıncı, tüyə bağlanılan cay. Bu cay həm əvvəl nəmə üçün namaz oxub bolməsləgi onda bayan qılıngan. Yettinci, baytullahul haramnin üstü. Çünki Kəbə-i Muazzəmənin üstüge çıxıb namaz oxuş, üçbu müqəddəs cayga nisbətən hürmətsizlikdir. Ən Aliyyin radiyallahu anhu qal, Nəhənu Həbibi sallallahu aleyhi və səlləm, Ən usalliyə fil məqbərə, Və nəhəni ən usalliyə fi ərdi Bəbilə, Fəinnəhə məl'unətun, Rəvahu Əbu Dəvudə vəl-Buxariyyü, ولفظه كره علي الصلاة بخسف بابلة والله أعلم علي رضي الله عنه دن روايات قرندة حبيبم صلى الله عليه وسلم من مقبرد نماز اخشم دن نحي قدرر وزاد من بابل يرد نماز اخشم دن نحي قدرر چونك او لعنت لنگن يردر ابو داود و بخاري روايات قرگن Buxarinin ləfzidə, Əli Babilinin yer yütkən cayidə namaz oxşunu məqruq kurdu, deyilgən, Allah bilucidir. Şərh, üçbü rivayətdə əvvəl zikri ötgərlərgə qoşumçə tərizdə, Babil yeridə namaz oxuş həm caiz eməsliyi əytilməqda, çünki o lənətləngən yerdir. Babil padişahı Namrud ibn Kənan, Kətdə və bələn bir bina qurub fəxirləngən. Allah taala bu cayını yergə yutdurub yubargən. Ənə şu səbəbdən həm bu xasiyyətsiz məkanda namaz oxuş məkruhdır.